Абду. Ассалому алейкум, жогорку. Мына Талгат, карасаң, ай, Талгат, мына мен неберем, бери карай. Ушулар дагы мына качып атат ана. Карачы мынаны. Мынаны зорго кыйналып коюп атабыз, эй. Келип эле ыргытып берет экенсиңер, ушу болбойт, эй. Ача турган болсо, бир ача турган жерин эметкилең, эй. Дагы ыргытып берипсиңер, эй. Бул силердин огородуңар жокпу эме, огород биз жака эле жыгып койгула, мына гараждын аркасына, эй. Кете берет, эй. Бизди кыйнабагын, эй. Мына жыксаңар бир чекесинен жыккыла, эй, мынантип кыйнабай, эй, мына. Талгатты карачы, буту менен суу куюп атат, мына. Мына, эй. Ана суу кетти уже. Вот, да? Болот ушу. Мына толтуруп коюң. Жок, жерге кеткен. Ооланын үстүнө коюп койбойсузбу? Ана мен бейиктен. Ошол жерге тыккын шуну. Эме, аттын.